70 kishini doimiy ish bilan band etdik. Qo'qon shahar hokimi 45-chi Ashurali Zohiriy mahallasida mahalla yettiligi tomonidan olib borilayotgan ishlarni o'rgandi. Minnavarjon Home Textile korxonasi tayyor trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarishga ixtisoslashgan. Bu yerda ishlab chiqarilayotgan barcha mahsulotlar Qozog'istonga eksport qilinmoqda. Ma'rufjon Usmonov mutasaddilar ishtirokida korxona rahbariyati va ishchilar bilan muloqotda bo'lib, mavjud muammo masalalar bilan qiziqdi. Mutasaddilarga korxona hududidagi yer maydonidan ham samarali foydalanish, korxona ishchi xizmatchilari bilan munosabatlar Mehnat kodeksi asosida rasmiylashtirilishini nazorat qilish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Har qanday faoliyat amaldagi qonunchilik asosida tashkil etilsagina, ish beruvchi va ishchilarning manfaatlari to'liq ta'minlanadi, dedi shu jumladan Ma'rufjon Usmonov. Ulug'bek Norboyev, Munisa Qambaraliyeva, Qo'qon shahar hokimligi matbuot xizmati uchun.